Assalomu alaykum do'stlar. Bugun ajoyib manzara. 26-yanvar 2024-yil. Biz mana bu yerda oilaviy qorbola yasayapmiz. Sevinch, asalim, qorbola yasayapsizmi? Qalay bo'lyapti? Zo'r. Kim yasayapti buni? Oilaviy yasayapmiz. Ha. Ajon. Qalay bo'lyapti havo? Zo'rmi? Juda ham ajoyib manzara do'stlar. Qor. Biz bu yerda oilaviy qorbobo yasamoqdamiz. Bizning qorbobomiz, qorbolamiz. Qorbola. Qorbola yo'q, morbola. Juda ham ajoyib. Kelinglar. Ona jonim, havo qanday havo? Zo'r. Yoqyaptimi? Hammaga maslahat berasizmi ko'chada maza qilib? Mana shunaqa qorbola yana qilib yasaydi. Yoshlar xursand bo'ladi. Yoshlar. Sevinch, xursandmisan ona? Uning uzoq bo'lsin. Men asal singlim.